Bismillahi rohmanir rohim. Mana оптом qilib Gentra bilan Cobalt berib yuboramiz, mana оптом qilib. 2021, avtomat коробка, 10 500 ga beraman. Bitta orqa крыло da пятно si bor. 2020, avtomat коробка, 9700 ga beraman bunisini. 2018, 8300 ga beraman. 2023, avtomat коробка, 12,5 mingga beraman. 2018, 9000 ga beraman avtomat. 2020, 13 400 ga beraman avtomat bu endi ham. Cobalt 2025, 12 ming yurgan, avtomat, metani bilan 12 200 ga beraman bunisini. 2018, avtomat, propan gazlari bilan 8000 ga beraman bunisini. 2025 MCM, 12,5 mingga beraman bunisini. Kilometri ham 4000 kilometr yurgan, yangi mashina. 2025, 11 800 ga beraman avtomat, propan gazlari bilan. 2013 avtomat, 6400 ga beraman bunisini. Telegram kanalga o'tib olsangiz, Instagramdan ko'ra Telegram kanalida ko'p mashinalar qo'yilyapti. Ma'lumotni ham чётко qilib aytilib ketyapti. Telegram kanalga o'tib olsanglar, o'sha yerda hamma mashinani qo'yib ketyapmiz. Bosamiz, nima deymiz?